Har bir ota-ona farzandining ta'lim sifati va shart-sharoiti yuqori maktabda tahsil olishini istaydi. Qolaversa, so'nggi yillarda ta'lim sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarga mos ravishda ta'lim muassasasi ham har tomonlama rivojlangan. Qisqacha aytganda, zamonaviy qiyofada bo'lishi lozim. Shu o'rinda maktablar o'zi qanday ahvolda? Qay biri qay jihatdan kuchliroq yoki aksincha, qay darajada orqada qolyapti degan savollar tug'ilishi tabiiy. Respublikada zamonaviy maktablarni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror muvofiq zamonaviy maktablarga qo'yiladigan talablar va ular asosida umumiy o'rta ta'lim muassasalarini baholash mezonlari hamda metodikasi ishlab chiqildi. Albatta, maktabda ta'lim sifatini yaxshilash va samaradorlikni yuqori ko'rsatkichga olib chiqish uchun avvalambor o'quvchi va o'qituvchilarga yaratilgan sharoitlar ko'ngildagidek bo'lishi lozim. To'g'ri, so'nggi yillarda poytaxtdagi maktablarni kuzatar ekanmiz, ancha siljish bor. Ko'rinishi, dizayni, ayniqsa sinfxonalarni jihozlash borasida yangiliklar kiritilmoqda. Ammo hali ta'mirtalab umumta'lim maktablari ham yo'q emas. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilda Toshkent shahrida obyektlarni qurish, rekonstruksiya qilish, mukammal ta'mirlash va jihozlash bo'yicha manzilli ro'yxat shakllantirilgan. Unga ko'ra, yil yakuniga qadar 10 ga yaqin umumta'lim maktablarida ta'mirlash va qurilish ishlari amalga oshiriladi. Bu Toshkent shahrida 7 ta rekonstruksiya qilinishi hamda bitta yangi qurilish. Alisher Navoiy MFI mahalla fuqarolar yig'inida yangi qurilish loyihasi ko'rib chiqilgan. 2030 yilgacha, demak, Toshkent shahrida aholini ko'payishi hisobiga, yangi massivli qurilishini hisobiga, o'sha yangi hayot tumanini tashkil etilgani sababi hozir 10 ga yaqin yangi qurilish loyihalari ko'rib chiqildi. 2030 yilgacha bosqichma-bosqich yangi maktablar quriladi. Hozirgi holatimizda Toshkent bo'yicha 7 ta rekonstruksiya bo'lgan maktablar mavjud va yangi qurilish hozir jarayonda. Maktablarimizni har yili joriy ta'mir bo'ladi. Chunki sentyabrdan bolalarimizga yangi sharoitga, yangi toza o'qish uchun qulay bo'lishi uchun joriy ta'mirdan o'tkaziladi. O'quvchilarning o'quv salohiyatiga yetarli bo'lmagan jihozli bo'ladigan bo'lsa, ana unda mukammal ta'mirga tushadi. Biz ayni paytda Yunusobod tumani Qashqar mahalla hududida joylashgan 5-chi umumta'lim maktabidamiz. Mazkur ta'lim muassasasi 2022-2023 yillar davomida qayta qurilib, foydalanishga topshirildi. Mukammal ta'mirlash jarayonida qo'shimcha ravishda yangi bino ham qurildi. Buning natijasida 1620 o'rinli mana bunday zamonaviy ko'rinishga ega bo'ldi. Bu o'quv yilidan boshlab bizga yangi maktabni ta'mirlab berishdi. Biz juda ham xursand bo'ldik, chunki oldingi maktabimizning sharoitini eslasak, bu hozirgi holatimiz bilan taqqoslasak, juda ham katta farq bor. Oldin masalan bizga sinf xonalari yetishmasdi. Har bir fan uchun o'zini alohida xonalari bo'lmasdi. Jihozlari, hamma narsasi bor edi-yu, lekin masalan ximiya, fizika laboratoriyalarimiz yo'q edi. Hozir mehnat xonalari bolalarga, qizlarga alohida hamma jihozlar bilan, hamma sharoitlar bilan qilib berishdi. Bundan bizga ustozlar ham mazza qilib, zavqlanib, boshqa bir kayfiyat bilan ishlayapmiz. Bolalarimiz-ku undan ham baxtiyor, deb u har kuni maktabga kelgisi keladi. Bugun mana shu fanlarim bo'ladi, bu boshqa xonalarda ishlaymiz, laboratoriyalarda ishlaymiz deb ota-onalarimiz ham xursand bo'lib yetib berishadi. Farzandlarim xursand bo'lib maktabga keladi, laboratoriyalarda eksperimentlar qildik deb yetib berishadi. O'zimga bo'lgan talab ko'proq bo'ldi, chunki shu sharoitga yarasha yanada ko'proq, yanada sifatliroq ta'lim berishim kerak degan narsa. Menimcha bu hamma xodimlarimizda qolgan bu narsa. Yangi talablarga qarab, yangi o'zgarishlarga qarab biz bugundan rejamizni keyingi o'quv yiliga tayyorlab boryapmiz. Hozir yozgi ta'til bo'lishiga qaramay maktabda o'quvchilarni va ota-onalarni ham uchratdik. Ta'lim muassasasi allaqachon ularni sevimli maskaniga aylanib ulgurgan. Maktabda tashkil etilgan to'garaklar va yozgi oromgohlar, ayniqsa sport to'garaklari o'g'il-qizlar uchun ayni muddao bo'lyapti. Нашей школе после капитального ремонта. Капитал ta'mirdan so'ng maktabimiz o'quvchilarining dars mashg'ulotlariga bo'lgan qiziqishi ham ancha ortdi. Ayniqsa boshlang'ich sinf xonalari yorqin ranglardagi rasmlar bilan bezatilgan. O'zim ham shunday zamonaviy sinf xonalarida maroq bilan dars o'taman. Sport zallar juda yaxshi ko'rinishga ega bo'ldi. Xullas, maktabimizda bilim olish, dam olishni mazmunli o'tkazish uchun barcha sharoitlar bor. Hozir ta'til kunlari, ammo men yangi o'quv yiliga tayyorgarlikni boshlab yuborganman. Dars mashg'ulotlari uchun reja tuzyapman. Rus tili, adabiyoti fanidan dars beraman. O'quv jarayoni
jarayonlarda foydalanish uchun videoroliklar va ko'rgazmalar tayyorlayapman. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda Sergeli tumani Madadkor mahallasi hududida joylashgan 300-son umumta'lim maktabi, Olmazor tumani Tepaguzar mahallasidagi 234-sonli maktablarda ham mukammal ta'mirlash va qo'shimcha binolar qurish jarayonlari boshlab yuborilgan. Yangi binolar foydalanishga topshirilgach esa qo'shimcha o'rinlar yaratiladi. Bu o'quvchilar yana ham keng, yorug' sinflar, kimyo, ingliz, rus tillari va amaliy mashg'ulotlar uchun mo'ljallangan o'quv xonalariga ega bo'ladilar deganidir. Shuni ham ta'kidlash kerakki, maktablar qurilishi jarayoniga shaffoflikni tadqiq etish hamda jamoatchilik nazoratini kuchaytirish bo'yicha loyiha ishlab chiqilgan edi. Unga ko'ra, maktablar qurilishi jarayoni, ya'ni pudratchini aniqlash, uni moliyalashtirish hamda qurilish ishlari sifatli yakunlanishini ta'minlash to'liq mahalliy hokimiyatlar tomonidan amalga oshiriladi. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi umumta'lim maktablarida qurilish ta'mirlash ishlarining sifatli bajarilishidan manfaatdor va shu sababli mazkur yo'nalishda doimiy monitoringni amalga oshirmoqda. Keyingi manzilimiz Shayxontohur tumani Gulobod mahallasida joylashgan 41-chi umumta'lim maktabi bo'ldi. Maktab aholi gavjum ko'p qavatli uylar yonida joylashgan. Shuning uchun ham ta'lim muassasasiga qo'shimcha bino va inshootlar zarur edi. Yangi qurilayotgan binolar ichida kasbga yo'naltirish bo'yicha texnologiya, musiqa, robototexnika xonalarini rejalashtiryapmiz. Yangi o'quv yilidan boshlab maktabimizda ikkita qo'shimcha xorijiy tilni o'qitishni rejalashtirmoqchimiz, nemis tili va koreys tilini. Hozirgi kunda maktabimiz 2 smenada bo'lib, 2023-2024 o'quv yilida 1 smenali qilib, ta'lim sifatini ko'tarish maqsadida turli xil sport to'garaklar jalb qilib, o'quvchilarni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishni rejalashtirmoqdamiz. Biz qurilish jarayonlarini ham kuzatdik. Qo'shimcha 3 qavatli binoda yuqorida ta'kidlanganidek o'quvchilarni kasb-hunarga o'qitish uchun maxsus xonalar, laboratoriyalar tashkil etiladi. 3 qavatli binoimizda 24 ta xona bo'lib, har bir xonada 30 ta o'quvchiga mo'ljallangan. Obyektimizda hozir ichki pardozlash ishlari olib borilmoqda va shu bilan birgalikda tashqi pardozlash ishlari ham birgalikda olib borilmoqda. Hozirgi kunda obyektimiz 75% qurib bitkazildi. Qo'shimcha 660 o'rinli binoyimizda malakali dizaynerlar ish olib boryapti. Xonalarimiz yorqin va o'quvchilarni kayfiyatini ko'taradigan ranglarda bo'ladi. Shuni ham ta'kidlash kerakki, qurilish jarayonlarini ota-onalar, jamoatchilik vakillari ham kuzatib borishmoqda. Binoning zilzilaga chidamliligi, qurilish materiallarining sifati ham nazorat ostida. Farzandlaringiz shu maktabda o'qishadimi? Farzandlarim shu maktabda o'qishgan. 2 nafar farzandim shu maktabni tugatishgan. Ular kelganda maktabimiz bunaqa ahvolda emas edi. Mana o'tgan yili yangi ta'mirdan keyin juda ham chiroyli maktab bo'ldi. Hozir bitta farzandim o'qiydi. U juda ham xursand bu maktabda o'qishidan, sharoitlaridan, xonalaridan, ustozlar tarbiyalaridan, ta'limdan juda ham xursand. Biz ham ota-onalar xursand. Yaxshi sharoitdan albatta yaxshi fikr, yaxshi dunyoqarashda bo'lgan bolalar yaxshi natijalarga erishadi deb o'ylayman. Darhaqiqat, o'tgan yili binoning tomiyu poli yangilangan, fasadi va xonalari ta'mirdan chiqarilgan, zamonaviy maktabga aylantirilgan edi. Zum o'tmay endilikda bu yerda 5 ta muhim tashabbusni hayotga joriy etish bo'yicha barcha shart-sharoit ham yaratiladi. Maktabda qo'shimcha 660 ga yaqin o'rin yaratilishi, muhandislik kommunikatsiya tizimlari, yo'l infratuzilmasi yangilanishi, atroflarning obod va ko'rkam bo'lishi, maktab hayotining muammolarini kompleks hal qilish degani aslida ham mana shu emasmi? Bunga javoban kelajagimiz o'g'il-qizlari ham munosib bilim olib, yurt koriga yaraydigan, vatan uchun mehnat qiladigan va yetuk mutaxassis bo'lishlariga umid qilamiz.